Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, sizlarga o'qib beradigan she'rimiz "Ustozim". Uzoq yillar maktab va madrasa rahbarlari, sohibalari, ustozlarimizga. Ota-onam kabi aziz ustozim, har so'zi muborak, laziz ustozim. Mehringizdan oldim yetarlicha nur, nur kalom oyatday nur yuz ustozim. Nur so'zlarga loyiq bo'lolgan ustoz, Allohim ta'limin zo'r olgan ustoz. Sizdan ibrat olish umriy baxtimdir. Ilm nurin qalblarga sololgan ustoz. Ikki dunyo baxti sizda mujassam, vasfingiz tugamas 100 kitob yozsam, sabringizga qoyil ofarin aytgum, siz kabi bo'lishga ichaman qasam. Dadam aytgan, sevsang, sev ustozingni, chin dildan aytib qo'y unga rozingni. U seni hayotga tayyorlab qo'ydi va ko'rib sevindi ul parvozingni. Rahbarlik osonmas der onajonim, duo qil oliyni har namozingda. Sen bilan yashaydi ul ovozlari, yod bo'lib tursin ul xush ovozingda. Ustozlar ustozi otin oyimsiz, o'tda yonmas gavhar oltin oyimsiz, jonli Qur'onimsiz, jannat nafasim, chanqog'im zamzami, yo'lim oyimsiz. Xayolda quchoqlab yuraman ustoz, sog'insam zor o'ylab turaman ustoz. Har bir so'zingizni 100 bor takrorlab, o'zim bilan olib yuraman ustoz. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh. Har bir so'zingizni 100 bor takrorlab, o'zim bilan olib yuraman ustoz. O'zim bilan olib yuraman ustoz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.